any problem coming. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بugün bazı tortishuvli mavzular to'g'risida ba'zi suhbatlarga postlarga ko'zim tushgani uchun avval biroz to'xtalib o'tgan bo'lsak-da yana qaytadan bu mavzuni qo'lga olishlikni maqsad qildim. Mavzu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadisi shariflari to'g'risida va bu hadisi shariflarga shubha uyg'otishlik uchun faoliyatda bo'lgan ba'zi orqasida siyosiy maqsadlari bor o'sha besunnatlar deb aytyapmiz, sunnat inkorchilari ning shubhalariga javob berish uchun bu suhbatni qilishlikni lozim topdim. Sunnat inkorchilarining sunnatni inkor qilishlik da'volari bir xilmas, ya'ni ba'zilari mutlaq sunnatni inkor qilsa, ba'zilari Qur'onga zid bo'lgan, ya'ni Qur'on uni inkor qilgan hadislarni inkor qilamiz degan da'voni qiladi. Yana ba'zilari bizni mantig'imizga, aqlimizga to'g'ri kelmaganligi uchun sunnatni inkor qilamiz deydi. Bularning hammasini yig'ib to'plab olib kelsangiz bir go'r. Ya'ni bularni bir-biridan deyarli farqi yo'q. O'sha radikal tushuncha, ya'ni inkor qilishlik, o'zidan boshqa, o'zining mantiqidan boshqa narsalarni hammasini inkor qilishlik ma'nosida bular bir go'r, bir chelakni axlatlari. Bularni o'sha inkorida o'zlarini aql bo'yicha mezon sifatida o'rtaga qo'ymoqchi bo'lishadi. Ya'ni aqliy, mantiqiy mezonda bizni mantiqimiz haq, mantiqan o'ylab qaraganda bu to'g'ri-ku deb hadisni inkor qilishadi. Vaholanki ularning mantiqlari dunyoda hayot maydonida ham mantiqsizlik bilan to'lib yotibdi. O'zlari kim, hayotlari kim, nima ishlar bilan shug'ullanib yurishibdi, ularni hayotda ko'rgan odamlar yaxshi biladi. Shu o'rinda o'zimda shaxsiy bo'lgan voqea to'g'risida hozir buni mulohaza sifatida aytib qo'ymasam bo'lmaydi degan fikr keldi. Bu bir oz muddat avvalroq Dilnur degan o'sha otarchi bilan bo'lgan o'rtamizdagi muomalada men bilan bo'lgan muomala tugadi. Tugagandan keyin o'rtamizda uzr ma'zurni qabul qildim, men uzr so'radim degan gap bilan mavzu tugagandan keyin meni suhbatimda bitta jumlani olib olib nomini aytmaganman, kimligini aytmaganman. Ko'rdik odamlarni erkak emasligini deb menga nisbatan bunaqa nomardlik qilgan odamlar tiqilayotibdi. Umumiy qilib gapirsam o'ziga ovolayapti. Ya'ni Dilnur erkak emasligini tan olgan bola. Erkak emasligim ma'lum uni. U erkak odam emas u. Ya'ni ko'chani tilida gapiradi o'zicha, o'zicha hamma yo'ni qotirib qo'yganman deydiki, bir tiyinga qimmat odam. Erkak emas, erkakcha gaplashaman degan odamga erkakcha gap ko'rsatib qo'yganimizda ko'rdik erkakligini. Hamman nomini aytib ayta olaman. Ishora qilib palonchi deb o'tirmayman. Mana Dilnurni o'ziga aytayapman. Erkak emas u. Endi shu Kamoliddin yo'ldoshini aytib qo'yay dedim. Men bu bo'lgan hodisa to'g'risida gapni tugatgan edim. Hozir har yerda meni yozib, nomimni yozib, sulhni buzdi deb yotibdi. Sulh qanaqa sulhni buzaman men? Nomini gapirgan bo'lmasam, o'zi chiqarib olib, o'zicha erkak emas degan odamlarni ichiga o'zini tiqib olib, men erkak emas ekanman deb men haqorat qilib yotibdi. Bir tinga qimmat
Azizlar qotyapti, ozgina qotib qoldi. Bu kirish qismida buni ta'kidlab qo'yishimiz sababi endi xuddi bu Dinnur xohlagan paytda xohlagan ma'noda hadislarga shubha uyg'otib, o'sha Kamoliddinni jirkanch gaplarini ichkarida o'zining nomidan gapirishligiga qo'y beramiz degan emas. Mana bu gaplarim haqiqiy ma'noda biz musulmon sifatida bizning ajdodlarimizga ta'na toshi otayotgan, haqorat qilayotgan har qanday odamga bilan biz kelishmasligimizni isboti uchun gapiramiz. Buxoriyga shubha uyg'otyapti. Imom Buxoriyda, Imom Muslimda kelgan hadisi shariflarga qo'p qo'yib ustidan kulyapti. Hadisi shariflarning istilohini bilmaydi, hadisni arabiy matnini tushunmaydi. O'zi fikriga kelgan o'zining o'sha buzuq otarchi mantiqi bilan hadislarga tashlanyapti. Itdek tashlanyapti. Bularni oldini olib qo'yishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo bu jirkanch toifalarga qarshi turishimizga bizni vazifalantirgan, ya'ni Qur'oni Karim, hadisi shariflarning buyrug'i botilga qarshi turish ekanligi bilan vazifalanganmiz. O'sha vazifani har bir musulmon qilish kerak. Bo'ldi, endi shuncha ish bo'ldi, shuncha voqeadan keyin endi hech narsa deya olmaydi degan chuchvarani xom sanamasin, xomtama bo'lmasin. Dinnurni haqiqiy ma'noda nomini aytib aytyapman, erkak bola emas, erkakchilikdan ancha orqada qolib ketgan bola. O'shaning uchun boshqalar haqida gapirganimda erkak masligini o'ziga olgan bola, u alohida mavzu. Unaqa bir erkak bo'lib gaplashib kela oladigan bola emas. Ko'rdik uni hayotda. Mana nomini aytyapman. Lekin undan tashqari hadisga, payg'ambar alayhissalotu vassalomning hadislariga shubha uyg'otayotgan bu jirkanch odamlarni shubhasini ketkazishimiz kerak. Endi biz ilmiy istiloh bilan gaplashamiz. Hadisi sharifda tuyaning bavuli, ya'ni siydigi haqida hadis kelganmi? Hadis kelgan. Qaysi rivoyatda kelgan? Imom Buxoriyning rivoyatlarida kelgan. Imom Buxoriyning rivoyatlarida, Imom Muslimning rivoyatlarida kelgan. Boshqa roviylar ham, Imom Termiziydan bir rivoyat bor, Ibn Abbosdan qilingan rivoyat. Bu rivoyatlarning barchasi sanad jihatidan sahih. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytganlarida shubha yo'q. Iymon taqozosi bilan biz bu gapni Rasululloh sollallohu alayhi va sallam aytganlariga iymon keltiramiz. Aniq aytganlar. Endi mantiqqa to'g'ri kelmayapti, oyatga to'g'ri kelmayapti, mening aqlimga to'g'ri kelmayapti deyotgan odamlarga ularning mantiqlari, aqllari va oyatni noto'g'ri tushunayotganlarini ilmiy isbotlashimiz kerak. Hadisda tuyaning bavlini ichish haqidagi hadis bor ekan deb bitta stakanni qo'yib quy ich bitta stakan bavul deyishlik bu o'yin o'ynaydigan odamlarni, sahnaga chiqib olib artistlik qiladigan odamlarni ishi u. Hadisda unaqa gap yo'qki. Hadisda stakanga quy ol ich degan gap yo'q. Payg'ambarimiz alayhi salatu vassalomning oldilariga bir jamoa keldi. Ba'zilar uni 8 ta degan, ba'zilar ko'p kam degan. Kelishib bay'at berishgan, iymon keltirishgan. Allohning rasuli sizga iymon keltiramiz deyishgan. Madinai Munavvarada bir oz yashab turishganda qorunlari shisha boshlagan. Turli xil rivoyatlar bor ekan. O'sha qavmning qorni shishib, o'zlari ozib keta boshlashdi. Shunda Allohning rasuli bizda shunaqa vaziyat bo'lyapti deganda payg'ambar alayhi salom aytdilarki, bizni cho'ponimiz bor dedilar. Hadisni matni. Cho'ponimizni oldiga borsanglar, uning sutidan va bavlidan iste'mol qilsanglar, nima deysizlar dedilar. Ular ma'qul deyishdi, borib cho'pon bilan ko'rishishdi va cho'pon ularga o'sha tuyaning bavli va sutidan tayyorlab dori qilib berdi. Ular o'sha dorini ichib tuzalishdi, qorinlarining o'rniga keldi, o'zlari semirib, yaxshi kuch-quvvatga kirganda cho'ponni o'ldirib, tuyalarni olib qochib ketishdi.
hadisning davomida payg'ambar alayhissalotu vassalom ularni ushlab olib keltirdilar va bu xiyonatlari uchun ularni musla qildilar, ko'zlarini ko'r qildilar, qo'l oyog'ini kesib oftobga tashlab o'ldirdilar. Va keyin o'sha hadislarning davomida bor, bu ishdan keyin qaytardilar, musla qilishdan qaytardilar. Bu odamlar o'sha masjidni oldida suv deb so'rab yotardi, sahobalar suv berishmasdi. Hadis juda xiyonatga nisbatan og'ir jazo qo'llangan hadislardan biri. Xo'p, bu hadisda baul mavzusi. Qani qayerda baul mavzusiga quyib olib ichavur degan gap kelib chiqyapti bu joyda? Qaysi mantiq bilan, qaysi otarchini mantiqiga biz ishonmaymiz, otarchining mantiqiga ergashmaymiz. Agar u tuppa tuzuk hayotda o'z o'rnini topgan odam bo'lganda edi, otarchi bo'lmasdi. O'zining hayotda o'rnini topolmagan odam qanaqasiga hadisi shariflarga asl mantiqiy ma'no ayta oladi? Yo'q, ayta olmaydi va bu mavzuni o'zi topa olgan emas. Buni orqasidan turib o'sha Kamoliddin yo'ldosh degan yana 3 ta 4 ta bunga o'xshagan maqsadli odamlar bor. O'sha maqsadli odamlarning bunga tashab qo'ygan narsasini O'zbekistonda tarqatyapti. Bu aslini olganda jinoyat. Bizni ajdodlarimizni o'zimizni millatimizga shubha qilib tarqatish, Buxoriyning ustidan kulish, haqorat qilish, masxara qilish, shu ishlarni qilishyapti. Endi hadisi sharif to'g'risida, hadis Buxoriy rahimahullohning vazifalari hadis payg'ambar alayhi salatu vasallamga tegishli ekanligini isbotlash. Raviylar kimligini isbotlash, matn qanaqaligini isbotlash, haqiqatda raviylar bu hadisni rivoyat qilayotganda bir-birlarini ko'rganlarmi buni isbotlash. Buxoriyning bir qancha juda mushkul vazifalari bor. U vazifani dunyoda beqiyos darajada bajargan inson. Buxoriy rahimahullohning kitobidagi hadis Payg'ambar alayhi salatu vassalomga tegishli ekanligida hech kim ixtilof qilmaydi. Shu darajada temiz, ya'ni tetis ishlagan, juda ham chiroylik, juda ham bu yuvelirni ishlagan. Har bir raviyni bitta-bittalab o'rganib chiqib ishlagan buni. Buxoriyning bu vazifasiga gap bo'lishi mumkin emas, lekin unga amal borasida biz Buxoriydan tashqari boshqa ulamolarimiz bor. Bizning mazhab ulamolarimiz bor. Abu Hanifa rahimahulloh, Imom Shofiy, Imom Ahmad ibn Hanbal, Imom Malik, bu 4 mazhab ulamolarimiz. Undan tashqari boshqa ulamolar bor. Tobiiylar davrida, boshqa ulamolar davrida bu hadisning ustida to'xtalishgan. 1400 yillik madrasa bor. Aynan shu hadislarning ustida ishlagan odamlar bor. Bu hadis nima uchun aytilgan? Bu hadisdagi tuyaning bavli shifo ekanligiga nima dalolat qiladi? Payg'ambar alayhi salatu vasallam buni qasdan bir qavmning o'ziga aytdilarmi? Yoki hammaga umumiymi bu? Mana bu savollarga javob aytmasdan turib, tuyaning bavli musulmonlar ichavursin, bitta rolikni qo'yib qo'yib, bitta arobiyni qo'yib qo'yib, uni ichayotganini ko'rsatib, mana hammang tuyaning bavlini ichavurdilaring deb masxara qilish, dinning shariatning ustidan kulish, bizning ajdodlarimiz bo'lgan Buxoriylarga shubha uyg'otishga harakat qilish, bu jinoyat bu. Jinoyat bu. Fuqaholar nima degan? Jumhur fuqaholar tuyaning bavlidan bavlining hukmini tohir deyishgan. Tohir degani go'shti yeyiladigan hayvonning bavli tohir deyishgan. Tohir degani namozni man qilmaydi. Olib ichavur degani emas. Namozni man qilmaydi. Qo'lingizga tegib ketsa, masalan cho'pon odam tuyaning bavli sachrasa, uni yuvib namoz o'qish shart emas, namoz o'qiyveradi. Tohir degani. Lekin g'oyri mutahhir poklamaydi u. Uni u bilan qo'l yuvish to'g'ri emas. Undan keyin uning iste'moli to'g'risida ixtilof qilishgan. Iste'moli ommatan bu ko'chada hamma borib turib tuyaning bavlini olib ichavurishligiga jumhur ruxsat bermagan. Buning tibbiy moddalarning o'zaro bir-biriga uyushishligi kerak, ya'ni qancha miqdordagi sutga
qancha miqdorda bavul qo'shishligi to'g'risida alohida, ya'ni laboratoriya asoslari kerak. O'sha davrning o'zining laboratoriya asoslari kerak. Jumhurni ichida bizni Hanafiy mazhabimiz tuyaning bavulini pok demaydi, tohir demaydi. Balki najas deydi. Najas, najosatning ikki xil turi bor. Yengil najosat, og'ir najosat. Tuyaning bavulini bizni Hanafiylar yengil najosat deydi. Yengil najosat. Nimaga? Go'shti yeyiladigan hayvonlarning najosati yengil najosat hisoblanadi. Shu qoida bo'yicha yengil najosat deyiladi. Xo'p, Hanafiylar tuyaning bavlu bilan davolanishlikka ijozat berganmi desa, Hanafiylarning, xossatan Abu Hanifaning o'zlari ommaviy shaklda boshqa davo turi bo'la turib, tuyaning bavlidan foydalanishlikka ijozat bermagan Hanafiy Abu Hanifaning o'zlari. Lekin jumhur o'sha zarurat yuzasidan Abu Hanifa ham bu jumhurga kiradilar. Tuyaning bavlidan foydalanishlikka ruxsat berganlar. Buni endi tibbiyot hal qiladi. Bizni islom ulamolarimiz, fiqh, muhaddis ulamolarimiz, mufassir ulamolarimiz bu tibbiyot hal qiladigan mavzularga aralashmaydi. Tibbiyot aytsa-ki, mana shu kasallikka mana shu tuyaning bavli davo, boshqa buning davosi yo'q desa, al-darurat tubihul mahdurat qoidasiga ko'ra zarurat yuzasidan tuyaning bavlini foydalansa bo'ladi, faqat u ham tabibning tavsiyasi bilan, doktorning tavsiyasi bilan deydi. Shuncha gap, shuncha ilmiy asos turibdi. Nimaga u tuyaning bavlini mana sallar musulmonlar tuya bavli ichadigan odamsallar deb xunuk ko'rsatib, islomni asoslariga odamlarni shubha bilan qarashga majburlab, mutlaq musulmonlarni muhaddisi bo'lgan, muhaddislarning imomi bo'lgan Imom Buxoriyga shubha uyg'otib, yana bu shubhasiga meni aqlimga to'g'ri kelmaydi deyishligi na qadar to'g'ri? To'g'ri emas. Demak, shunday asoslar bor. Endi tibbiyot sohasida tibbiyotning rivojlanishlik jarayoni o'sha 8, 9, 10, 11, 12 asrlar davrlari, uyg'onish davri, islom madaniyatini dunyoga namuna bo'lgan davrlarida tibbiyotning shoh insonlari, imomlaridan biri Ibn Sinoni Qonunut Tib degan kitobi bor. Al-Qonun fit Tib degan. Tibdagi qonunlar. Bizda tib qonunlari tarjima qilingan. Shunda u kitobni masalan arabiy matnini shunda otarchini oldiga qo'ysangiz, otarchi uni Beethovenni sonatalari bo'lsa kerak deb o'ylaydi. Kalla shu darajada, shu odamlar endi hadisga shubha uyg'otayotibdi. Kamoliddinni oldiga qo'ysangiz, Kamoliddin uni shu madhiya bo'lsa kerak deb o'ylaydi. O'qishi bilmaydigan odamlar. Savod yo'q. Savodi yo'q odam o'zi tushunmagan, bilmagan mavzusida mening aqlimga to'g'ri kelmayapti deyishligidan ortiq kulgili narsa bormi? Seni aqlingga to'g'ri kelmasligi ma'lum, chunki seni aqling past. Boshqa aqli butun odamlarning aqliga to'g'ri keladi u. Ibn Sino tib qonunlari bo'yicha Yevropaning 200 yillik institutlarining asosiy kitobi bo'lgan. Amerika, bugungi kundagi Amerika tib qonunlari ustida ishlamagan olomos qolmagan tib ma'nosida. Shular inkor qilib, ilmiy asosda, laboratoriya asosda mikroblarni zararlari, foydalari asosida tib qonunlariga hali e'tiroz, raddiya berganlari yo'q. Shunda tib qonunlarini bo'limlari bor. Shunda Abuval, al-Abuval degan bo'lim bor, ya'ni bavullar. Har bir bavullarni o'rgangan u. Qaysi darajada mikrobni, qaysi darajada, qaysi mikrob qaysi mikrobni o'ldiradi, qaysi mikrob qaysi mikrobga qarshi kuch beradi, sharoit qilib beradi, shunga o'xshagan narsalarni ichida eng foydali, manfaatli bavul
Najib nomlik arobiy tuyasining bavli degan. Va uning bir qancha shifo xususiyatlarini zikr qilgan. Ular ichida o'sha jigar xastaligi, jigar sirrozi deymiz, hatto jigar raki va soch to'kilishiga qarshi, ya'ni bir qancha davolarni keltirgan, buni sharhlarda ham keltirishgan. Ibn Sino bu gapni gapirgan. Buni Zodil Muotta Ibn Qayyim alohida shu tuyaning bavullari mavzusida bu gaplarni keltirganlar Ibn Sinodan deb. Bu turibdi oldimizda. Yevropani manaman degan tip sohasining yetuk mutaxassislari Ibn Sinoga hali raddiya yozishgani yo'q. Ibn Sino, Madadi Sino, Meditsina, Avitsena deb o'tirishibdi ular. Tan ola o'tirishibdi. Bu Yevropaga yoqishlik uchun, islomni xunuk ko'rsatishlik uchun qilayotgan bu harakatlari, bu otarchini va otarchining orqasida o'tirgan qo'shtirnoq ichidagi dodalarining qilayotgan harakatlari Yevropaga yoqish uchun qilinayotgan harakatlar. Islomni xunuk ko'rsatib, shubha uyg'otishlik uchun qilinayotgan harakatlar. Vaholanki Yevropada najosatni eng qimmat pulga sotib olib ichib o'tirishibdi. Ha, najosatni. Avvalo aytganmiz, kofelar ichida luvak degan kofe bor. Luvak. O'sha luvakni Indoneziyaning iti deyiladi. Indoneziyada bir it bor, it turi bor, luvak. O'shanga kofeni yedirishadi. Kofeni yegan luvak uni hazm qilolmasdan chiqaradi. Najosat qilib chiqaradi va shuni qayta ishlashib kofe qilib sotishadi. Dunyoda eng qimmat kofe hisoblanadi. Bir chashkasi $50 turadi. Buni bay deb ichishadi yevropaliklar. Bu haqida ular gapirmaydi. Yevropa najosatga bosiyotibdi. Bunaqa puli bor boy odamlar luvak ichadi ya'ni. Starbucks kofesini ham sirlardan bittasi deydi ba'zi ya'ni fosh qilgan odamlar filga kofe yedirib, fildan chiqqan najosatni qayta ishlab kofega qo'shadi deydi. Ba'zi bir turiga, Starbucksni ba'zi bir turlariga. Bunga o'xshagan narsalar ko'p, bularni ular indamaydi, bekitadi. Bizni hadisimizda kelgan va fuqaholar jumhuri buni faqat tibbiy sohada zarurat, majburiyat sifatida ishlatsa bo'ladi degan mavzuni ko'tarib olib turib, mutlaqlikka hukm qilishga harakat qilishadi. Mana ko'ryapsizlarmi? Musulmonlar bavul ichadigan, hadisga ishonadigan, biz hadisni shuning uchun inkor qilamiz deb buni o'zlaricha malzama qilishadi. Ya'ni bundan foydalanmoqchi bo'lishadi. Ilmiy asosda necha marta chaqirdim shularni. Kamoliddin yo'ldosh bilan bahs qilganmiz. Kamoliddin yo'ldosh o'sha bahsdan keyin o'ziga kelgani yo'q, o'nglangani yo'q. Hali ham o'sha zarbani eslab yuradi. Ya'ni Kamoliddin yo'ldoshning aqliga to'g'ri kelmaydi degan o'zini aqliga ko'ra u nabirasiga uylanish kerak. Uylanishni halol deyish kerak. Chunki Qur'oni Karimda nabiraga uylanishlikni man qilgan oyat yo'q. 14 ta ayol sinfi sanalgan, Alloh taolo bularni harom degan, o'sha harom ichida, harom sanalganlar ichida nabira yo'q. Sunnatni inkor qilgan odam u nabiraga uylanish kerak. Uylanish halol deb tasdiqlash kerak agar ularning fikri bo'lsa, ularning mantiqi bo'lsa. Hadisi sharifda nabira farzandga kirishligi to'g'risida dalolatlar bor. Hadisdan olamiz nabira ham farzand hisobida ekanligini. Ona ham momo ham onadan sanalishligini hadis sharifdan, lug'at istilohidan olamiz. O'sha bahslarda hadisni inkor qiladigan bu toifalar o'zlaricha xohlagan gapni gapirib, musulmonlarning ichida shubha uyg'otishga harakat qilishyapti. Yo'q, musulmon birodarlarim, bu suhbat sizni bizga tegishli. Ilmiy asosda bularni bahsga har doim chaqirganmiz, bahsga kelisha olmagan. Kelisha olmaydi ham, chunki ularda bahslashadigan manba yo'q. Ular ko'chirmachi. Kimdir unga aytib bersa, shu shunaqa ekan deb tarqataveradigan odamlar. Imom Termiziyda Ibn Abbosdan Alloh alam rivoyat bor. Ibn Abbos aytganlar shu bavul to'g'risidagi hodisani aytganlar, manfaatli deganlar va shu bavul to'g'risidagi hadislarni o'rgangan ulamolarimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga
bu narsani qanday biz tushunamiz degan mavzuga kelganlarda ulamolar aytganki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam davrlaridagi tibbiyotning holati shu edi. O'sha jigari og'rigan, qorni ishadigan, o'zi ozib ketadigan, immuniteti tushib ketadigan odamlarga o'sha cho'ponning oldida tibbiy qadimdan kelayotgan, johiliyat davridan tajriba asosida yetib kelayotgan tibbiy ilm bor edi. O'sha ilmga ishora qildilar. Aytdilarki, sizlar borib shu cho'pon bilan bir gaplashsanglar bo'lmaydimi? Shu cho'ponni o'sha tuyaning suti bilan bovlidan tayyorlanadigan dorisi bor, shundan bir ichib ko'rmaysizlarmi dedilar. Chunki tajriba bo'lib turgan holat shu. Ularga yo'q deyilsa o'ladi haligilar. Zarurat bo'lib turibdi haligilarga. Hanafiylarning olgan ijtihodi shu. Boshqa sahobalardan tuyaning bavlini ichganligi to'g'risida hadis yo'q. Kasal bo'lib, kasallikdan o'lim holatiga kelayotgan odamlarning shikoyati uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam borib, o'sha bavlni sutga aralashtirib ichishlik to'g'risidagi hadisni aytganlar. Qani bu joyda umumiy hamma bavl ichaversin degan gap qani? Yo'q, unaqa gap. Bu gapni bular gapiryapti. O'sha hamma ichaversin degan gapni shu otarchilar gapiryapti. Men erkakmas falonchilar desam, ha, men o'sha erkakmasman deb o'ziga oldi-yu, bavlni ham bular shu umumiy ma'noda tushunyapti. Tushuncha, aql shunaqa darajada ishlamaydi, ya'ni. Aql ilmiy asoslarga suyanmagan. Otarchilik qilaverib, aql aynigan, ya'ni aynib qolgan, achib qolgan. Bu dinni ham shariatni ham otarchilik deb o'ylayapti bular. Atrofida 3 ta 4 ta odamlar bor, ular bilan ham har doim suhbatga, madaniy bahsga tayyorman. Tibbiyot sohasida bo'lsinmi, boshqa sohada bo'lsinmi, kelsin hadisni noto'g'riligini isbotlab bersin. Bahs qilamiz. Kela olmaydi. Bular orqadan turib sakrashga usta. 3 ta 4 ta bo'lib birlashib olgan. Na shariatni biladi, na islomni, na dinni biladi, na ibodati bor shularni. Kashanda menimcha o'shunaqangi harom xarij narsa kelib qolsa qaytmaydigan odamlar, mutlaq o'sha Yevropaga havas qilib islomni tanqid qilayotgan Kamoliddin yo'ldoshni muridlari bular. Muridan bularga isrof murid degan gap. O'shalarni laychalari. Ularning shubhasidan ogoh bo'lishimiz kerak. Islom shariati nuqtai nazaridan xulosalaymiz gapimizni. Bizda asrga yaqinlashib qoldi. Tuyaning bavli to'g'risidagi hadisi sharif sahih hadisdir. Tuyaning bavli to'g'risidagi hadisi sharif sahih deganimizda hamma tuyaning bavlini ichsin degan ma'no kelib chiqmaydi. Tuyaning bavli to'g'risidagi hadisi sharifning matnini o'qisangiz, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kasal odamlarga o'shani borib ichishlikka, suti bilan tuyasi bavlini qo'shib ichishlikka davolanish uchun chiqarib yubordilar. Xuddi hozirgi kunda 10 kunlik, 15 kunlik odamlar lechenik olgani bor edi, davolangani. Alohida sanatoriyalarda yotishadi-yu, xuddi shuni 1400 yil oldingi holati. Bu odamlar borib faqat bavl ichmagan. Tuyaning go'shtidan yegan, sutidan ichgan, qumronidan ichgan, bavliga qo'shib dorisidan ham tayyorlanib ichgan. Havo ham bir shahardan ko'ra tozaroq havo. Toza deganda qanaqa? Sal so'limroq joyga chiqqan. Hadisni matnini ko'ryapsizmi? Bular bu matnni olib umumiylashtirishyapti. Hamma ichaversin degan ma'no kelib chiqadi, deyapti. Qani u ma'no? Unaqa ma'no yo'q. Fuqaholarimiz jumhuri bavl bilan davolanishlikka ijozat berishgan. Boshqa davo bo'lmasa. Hozir ham bormi? Bugun 21 asrdamiz. Najosat bilan davolanish to'g'risida Yevropa ajratadimi, ajratmaydimi? Yo'q, ajratmaydi. Krion, pankreativ degan moddalar bor. Hammasi cho'chqaning oshqozonidan olinadi. Cho'chqaning miyasidan olinadigan moddalar bor. Shularni ishlatib qilishyapti-yu. Harommi? Harom. Cho'chqani harom ekanligida din ma'nosida ahli kitob bo'lgan, nasroniy bo'lsin, yahudiy bo'lsin, ixtilof qilmaydi. Ular ham harom deydi. Lekin ishlatyapti-yu shuni. Dori sifatida ishlatyapti-yu.
biz masalan musulmon sifatida o'shani fatvosini so'ragan odamlarga uni o'rniga boshqasini toping, boshqasi bor, sunniysi bor, ya'ni sun'iy tarzda ishlangani bor deyishlik bilan ojiz bo'lib qoldik. Asli biz o'sha halol moddalar bilan millatning bemorligiga davo bo'ladigan dorilarni biz ishlab chiqarishimiz kerak edi. Orqada qolib ketib, mana shunaqa narsalarni ishlatyapmiz. Majbur, zarurat yuzasidan nima qilaman desa, ishlatishga majbur, zarurat yuzasidan joiz deyish bilan cheklanyapmiz. Bu bizni alamli tomonlarimiz. Endi nima uchun tuyaning bavliga osilib olyapti? Shuncha mavzu turibdi bu yoqda. Odamlar davo uchun emas, o'zining bir oniylik kayfi uchun luvak kofesini, najosatini ichyapti. Bularni gapirmayapti bular. Botayotibdi ular botqoqqa. Lekin islomdagi madaniyat, islomdagi holat u hamma ichaversin degan ma'noni ifoda qilmayapti. Tibbiy ma'noda Ibn Sino bizga kifoya. Boshqa roziylarni bu boshqa yana tibbiy sohada juda mutaxassis bo'lgan o'zining davrining katta-katta allomalari, kindiylar bor, yana boshqa allomalar bor. Bu allomalarning ham fikrlarida tuyaning bavlining dori sifatida ishlatilishligiga e'tirozlari yo'q. Kitoblarda yozyapti. Bu Al-Qonun fit-tib kitobida Bobul Abval degan bobi bor. Bavullar bobi. Ochib ko'rsa, o'shani o'qiy olsa, o'sha yerda yozib qo'ygan. Demak, biz shubha qilmasligimiz kerak va umumiy xulosada o'zimiz musulmon jamiyat, musulmon shaxsiyat sifatida bilishimiz kerakki, tuyaning bavlini kelsa-kelsa xohlagan odam ichaverishligi to'g'ri emas. Uni tibbiy miqdorlari bor. O'sha miqdorlarni bilgan bu sohaning mutaxassislari tavsiyasi bilan o'sha jigar xastaligiga, ba'zi saraton kasalliklariga, bugungi kunda davosi topilmayotgan kasalliklarga ishlatsa bo'lishligini aytayapti. Doktorski ishlar bor. Yevropada doktorlik ishlarini qilishgan tuyaning bavli to'g'risida. Uning manfaatlari to'g'risida. Ilonning zahari, zahar harom ichib bo'lmaydi, lekin tibbiyotda shunday ya'ni qoidalar borki, zaharni zahar kesadi degani. Misol uchun deylik, o'sha ba'zi zaharlar bor, uni kuydirishlik uchun zahar ishlatiladi. Va tibbiyot aniq fanlar sirasiga kiradi, taxminiy aytilmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam duo qilsalar, qornini silab qo'ysalar, mo'jiza sifatida tuzalishi mumkin edi, lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu hikmatni bu ummatga tushuntirish uchun aytayaptilarki, tibbiy sohada iymon birlamchi hisoblanmaydi, aniq fan birlamchi hisoblanadi. Shunga ishora qilyaptilar. Davolanishimiz kerak borib. Biz shu saviyani o'zimizga shakllantirganimizda bizni oramizda Hasan tabibga o'xshagan aferistlar bo'lmas edi. Hasan tabibga o'xshagan aferistlarning paydo bo'lishligi tibbiy ongimizni yaxshi rivojlanmaganligidan kelib chiqadi. Shunga o'xshagan otarchilarni shubhasini ko'tarib yurganlarni saviyasi sababli bunaqa muammolarga duch kelinyapti. Aytishim kerak bo'lgan gaplarni aytmoqchi edim, shularni aytdim. Bu shubhani uyg'otayotganlar ilmiy kashfiyot qilgan odamlar emas. Bu otarchi ilmiy kashfiyot qiladigan saviyadagi odam emas. Arabiy matni yo'q, shariatni tushunadigan manbasi yo'q. Bunga o'sha Turkiyadan ta'sirlangan Kamoliddin Yo'ldosh degan bir fosiq yordam beryapti. U o'shani o'zini ukam qilib buni ko'taryapti xullas. Ya'ni din aqida ma'nosida. Lekin men o'rtada o'zim o'zaro bo'lib o'tgan voqeadan keyin undan tilim qisiq joyi yo'q. Endi shariatga xohlagancha sakrasa, Imom Buxoriyni xohlagancha masxara qilsa, indamay turaveraman degan hech kimga hech qanaqa va'da bermaganman, bermayman ham. Modomiki bu shariat ustidan kular ekan, men buni ustidan bu shubha botil gaplarini fosh qilishlikda davom etaman. Shu mavzularni gapiray dedim. Hozir yana bir kishi savol bergan ekan. Savolki, Imom Buxoriyning sahih to'plamlari ichida Alboniy rahimahulloh
zayıf hadislerini topganmi degan savolni tashabdilar. Bu ham bir mushkila. Bu ham bizni boshimizdagi muammolardan biri. Bu Fatima Siddiqiya degan bir ayol bor. Bormagan mamlakati qolmadi bu ayolni. Keyin shu ayol Alboniy rahimahulloh haqlarida ba'zi maqolalarni qo'yib odamlarni shubhaga solyapti ekan. Menga bir shogirdimiz jo'natdi. Nima degan o'tdi? Buxoriyni sahih to'plamlariga kofirlar har xil narsani qo'shib yuborgan. O'sha har xil narsani qo'shib yuborganligini Alboniy kelib tozalagan debdi. Hech kim aytmagan gapni gapiryapti bu odam. Shu Alboniy rahimahullohga nisbatan shunaqangi tanqidiy gaplarni asoschilari shular. Mana shular shu sababli Alboniydek insonlarga tana toshi otiladi. Imom Buxoriy qayoqdayu Alboniy qayoqda. Olim sifatida, ahli ilm sifatida hurmatini joyiga qo'yamiz, o'tganlarni rahmat qilsin deymiz, lekin solishtiradigan bo'lsak, Imom Buxoriyni sahih to'plamlaridan zaif topgan kofirlar qo'shib olgan degan gapni gapirish va bunga ishonish eng katta muammolarimizdan biri. Bu ham o'sha sunnatni inkor qiladiganlarni sal boshqacharoq turi bular. Bular mazhablarni inkor qiladiganlar. Buxoriyga o'xshagan zotlarga shubha uyg'otishlik uchun boshqa tomondan tosh otayotgan odamlar. Qanaqasiga Buxoriyda zaif hadis bo'lishi mumkin? Qanaqasiga? Ulamolar ijmo qilgan. Buxoriyda zaif hadis bo'lsa, xotinim taloq bo'lsin desa, xotin taloq tushmaydi. Shunga ijmo qilishgan. Buxoriy shunaqa ishonchli, shunaqa ishonchdan o'tgan kitob. Alboniy rahimahullohni hadis ilmi borasida Adabul Mufratga aytgan gaplari bor, o'ttagi hadislarni tahrij qilganlari, boshqa gaplari bor, lekin hadisning san'at borasidagi sahih yoki zaifligi, matn borasidagi sahih yoki zaifligi unga amal qilish yoki qilmaslik borasidagi mavzuga aloqador emas, birlamchi ma'noda. Aloqador tomoni bor, lekin mutlaq aloqador emas. Hadis zaif ekan degani unga amal qilib bo'lmaydi degani emas. Chunki zaifni kimdir zaif degan bo'lsa, kimdir uni sahihligini isbotlagan bo'ladi. Kimdir zaif desa, kimdir amalda o'sha hadisning ma'nosiga dalolat keltirgan bo'ladi. Bu alohida mavzu. O'sha Abu Hanifaning fiqhi va Alboniyning fiqhi deyish noto'g'ri. Abu Hanifaning fiqhi deganda Abu Hanifaning shaxsiy tushunchasi tushunilmaydi. Abu Hanifaning hadis va oyatlardan keltirib chiqargan ma'nosi tushuniladi usul asosida. Keyingi odamlarni ularga taqqoslab bo'lmaydi. Shu arablarda shunaqa odat bo'lib qoldi ba'zi jamoalarida. Ravohul Buxoriy, Ravohut Termiziy degan matnni o'rniga Ravohul Albani deb qo'yishdi. Qana qilib Alboniy rivoyat qiladi bu hadisni? Hadis istilohida mutlaq noto'g'ri gap shu. Alboniy rivoyat qilgan degan hadis yo'q. Roviylarning o'zini sanatlari bor. U ma'lum bir muhaddislarning kitoblariga kelib tushkungacha bo'lgan roviylar rivoyat qildi deyiladi. Hadis istilohida ya'ni. Noto'g'ri gap. Buxoriyda unaqa sahih zaif hadis yo'q. Buxoriyda ta'liqotlar bor, ta'liqotlar to'g'risida ba'zi gaplar bor, ba'zi hadislar to'g'risida gapirgan odamlar oxiri baribir isbotlolmagan. Buxoriyni o'zi kuch-quvvat ma'nosida, ya'ni ilmiy asosda ro'barosida tengini ko'rmagan odam. Tengini Buxoriyga o'xshaganini bu zamon davr ko'rmagan Buxoriydan keyin. Yo'q, unaqa odam bo'lishi mumkin emas. Shunaqa darajada Alloh subhanahu va taolo ularga qobiliyat bergan. Shu odamga shubha uyg'otish, shu zotlarni obro'siga tajovuz qilishga urinish, yana qaytib aytamiz, jinoyat hisoblanadi. U xoh salafiylik da'vosida, xoh sunnatni inkor qilish da'vosida bo'lsin, biz ularga qarshi ilmiy bahslarimizda muqobil turishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatimizni manfaatli qilsin.
otarchilar otarchiligini qilsin. Islom ilmi, din ma'lumotlari to'g'risida bu ilmni o'rgangan zotlar, bu ilmga umrini, hayotini bag'ishlagan insonlar haqli. Biz ularga ergashamiz. Bu qayoqdagi 3 so'm puliga borib bir to'yda ashula aytib beradigan odamlarga din ma'nosida ergashmaymiz biz. O'zini sohasini qilsin. O'zini ishini qilsin, qoyil qilsin. Qilsin mabodo. Dinga osilmasin. Din shariat bu uning o'zini himoyachilari bor shariat. Harun ar-Rashidni oldilariga bir o'shunaqangi dahriyni olib kelishgan. Hadis to'qib odamlarni ichida musulmonlarni orasiga shubha tarqatishlik bilan shug'ullangan odam. Olib kelishganda Harun ar-Rashid uni qatlga buyurgan. Shunda aytganki, "Meni o'ldirishga o'ldirarsan" degan. Lekin mingta hadis to'qib kirgizvordim ichkariga degan. Hadis kulliyasiga tiqivordim. Uni nima qilasan degan. Deganda, "San alamingdan o'laver" degan Harun ar-Rashid. "San alamingdan o'laver, bu ummatning Abdulloh ibn Muboraklari bor. Bu ummatning Ali Madiniylari bor. Bu ummatning falonchilari, bu ummatning pistonchilari bor. Ularning qo'lida islom elagi bor, g'alvuri bor. Senga o'xshaganlarning to'qmat toshi bilan otilgan to'qmat hadislarni bitta g'alvurda g'alvurlab beradi. Sen alamingdan ya'ni o'lavur" deb uni qatl qildirgan. Islom ummatining shunaqangi bahodir muhaddislari, faqihlari, mufassirlari, bu ilmning ilm borasidagi mujohidlari bor. Ular har doim Alloh subhanahu va taoloning qudrati, irodasi bilan chiqib turadi. Bunga o'xshagan tuhmatchilar chiqishligi muqobilida Alloh subhanahu va taolo ularga qarshi haqiqiy ilm egalarini, haqiqiy ixlos sohiblarini ham chiqaradi. Alloh taolo bizlarni o'sha ilm ixlos sohiblari safida bo'lishimizni Alloh taolo nasib qilsin. Ularni qatorida dinimiz asoslarini qo'llab-quvvatlab borishimizda Alloh subhanahu va taolo bizlarga yordam bersin. Barchalarimizni ikki dunyo saodatiga o'zi erishtirsin. Ajratgan vaqtingizlarga rozi bo'lasizlar. 40 minutdan oshib qopti. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni haq yo'lda birlashtirsin. Ixtiloflardan bizni Alloh subhanahu va taolo o'zi qutqarsin. Bir bo'lib, hamjihat bo'lib dinimizga, shariatimizga amal qilib borishimizda o'zi ko'makchi bo'lsin. O'tgan zotlarimizni, xossatan Imom Buxoriy rahimahulloh, Imom Termiziy, Imom Muslim va barcha muhaddis ulamolarimizni Alloh subhanahu va taolo qilib ketgan ishlarini sadaqaga joriya qilib, yotgan joylarida ularga xushnudlik, ajr savoblar yetkazsin. O'zimizni zamondosh ulamolarimizni ham Alloh subhanahu va taolo qilib ketgan ixlos bilan qilgan ishlarini ajr mukofot bilan mukofotlasin. Bizlarni ham savobli ishlarni qilib dunyoda sadaqaya joriya ishlardan qoldirib ketishligimizda o'zi ko'makchi bo'lsin. Haq taoloning roziligiga erishib dunyo hayotining oxirida qalbimizni burib qo'ymasin, iymonda sobit turishimizni nasib قلسن سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته